22 milyon yaptı. 22 değil yaptı. Cice tikayet yapsızı yolu da kileli geke. Bir yarım naksanayımız ketadı mı? Yarım min kamı var cice tikayet yapsızı. Bizi kamı var. Ne keleşemiz? Kançege vermedi zage. Oldu orkası bütün. Çoklar joy joyda. Cevap veririz maşine gitti oğlanıza. Ake, 5 yarım naksanayımız naksanayımız ketadı mı? 5 yarım kamı var. Voy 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 eski nakta soru yapsız zage. Yo'li da qilaylik. Tur yarim narxdan esa ketadi. Narxda aytyapsiz, yo'li da qiling. Karantindan keyin chicha tushdi. Odamlarda ham. Qanchaga bermadingiz aka, sir bo'lmasa? 46 ga bermadi. Narxini qancha deyapsiz aka? 4,5 ming. Aka, 3800 narxdan emiz ketadimi? Yo'q. Qanchaga bermadingiz? 3800 ga berilma. Bunachilarimiz uchun navbatdagi Captiva avtomashinasi, ko'ringlarchi do'stlar, holati ideal holatda 4-payz. 2,5 ga nasiyasi borligi uchun berilmadi. 2,4 ga naqsanasi ketib qoladimi? Narxini qancha deyapsiz? 6,5 kami bor. Aka tikka aytyapsiz, yo'lida qilaylik. 5,5 naqsanamiz. Riyani jazmani bor. 5,5 ga naqsanasi ketadimi? Yo'q, u nozob bo'ladi, uka siyon qilib qoladi. Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan O'zDrive admini Islomjon. Aziz obunachilar, bozor juda ham qizidi. Maza qildik haqiqatan. Xolasa dehqonlardan, nay tomonda dehqonlardan ko'rsatishga harakat qildik. Agarda video yoqsa like bosib, obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosib qo'yinglar. Xudo xolasa jaydarcha video bo'ldi. Videoni boshladik. Epica so'ragan obunachilarimiz uchun Epica avtomashinalardan boshladik ikkinchi qismga do'stlar. 2010 yilda ishlab chiqarilgan rangi oq svetda, balonlari yaxshi holatda yurgani qanchaga? 192 000 km yurgan mana do'stlar, yoppa ko'rinishlari, mexanika korobka, Lacet barlarimiz juda ham ideal, koja salon yumshoq bo'lganda ham. Aka, egalaridanmi? Hozir egalaridan yo'qda. Aka, tirichilikdami? Tirichilikdan mı egalardan mı? Egalardan. Davenizga ham beraverasizmi? Beraveraman. Davenizga ham beriladi. Chugun motor mu? Motori? Chugunli motor. Hop, akkumulyatorlarimiz yaxshi, ha? Akkumulyatorlarimiz yaxshi. Hop. ABS sistemamiz bor. Ushbu avtomashinamizda konditsioner. Benzinda harakatlanar ekanda. Benzinda. Hop desak, kraskasi toza. 20% qaysi detalda? Orqa bagajda bor aka. Orqa bagajda ichiga o'tgan o'tmagan? O'tmagan, ichiga ochib berishibdi do'stlar, pulti bilan bunday bosilsa ochilar ekan. Hop, mana do'stlar, tay qismlari ko'rindigi umiddaman, zapaskalari bor. Orqalari ham mana ko'rindigi umiddaman. Hop, gaz o'rnatilmagan bilinib turibdi. Hop, zadni vid передний камера bilan jihozlangan ushbu avtomashinamiz. Hop desak, oldi bamperlar almashgan ekan, oldi orqa bamper. Yo'q. O'ziniki. Narxini qancha deyapsiz aka? 7,5 ming kami bor. Jicha tikka aytyapsiz-ku. Endi kami bor. Ne kelishamiz? Qanchaga bermadingiz aka? Endi birinchi bozori. Birinchi bozori. Yo'q, bozor bir emas, u bir ikki bozor bor. Har xil berishyapti aka. Riyani jazmani bo'lgan yo'q, xudo xolasa. Yo'lda qilib. Yo'q. Qanchani atrofida telefon qilaylik? Endi ko'ramiz, kelasanmiz, telefon qilaversan. Xudo xolasa. Bo'lib berish varianti ham bormi? Bankga beramiz. Bank yo'liga imkoniyati bor. Boshqa mashinaga barterga? Bo'la oladi. Kelishaveramiz, xudo xolasa. Bozorlayni bersan aka, sog' bo'linglar. Bittagi avtomashinamiz Lacetti avtomashinasi mana do'stlar, dehqonlardan ko'rsatyapmiz, orqa tarafga o'tib ko'rsatishga harakat qilyapmiz. Nechinchi yil aka? 2009. 2009-yilda ishlab chiqarilgan, yurgani qancha? 316. 316 000 km yurgan. Magicar pultlari bor avtomashinamiz. Bir de ikki qilinganimi? Yo'q. Ikkinchi payisa. Mana ichki holatlari. Egalardanmi, tirichilikdanmi? Ha, aka. Chimal. Bu 8 motor, 16 klapan, 4 ta poshin, gidravlik akkumulyatorlarimiz yaxshi holatda, ABS sistemamiz propanda harakatlanadi. Hop, konditsionerlarimiz ishlaydi, ha? Ishlaydi. Orqa eshikda moldingni pastda kirasiz. Orqa eshikda moldingni pastida shu yerlarda. Bu yerlarda bor ekan do'stlar. Egalardanmi, tirichilikdanmi aka? Tirichilikda. Hop, balonlarimiz yetib olishga yetadi. Mana. Do'stlar, nechtali aka? 65 tali. 65 tali.
600 yuradı. 600 kilometre yuradı bitti zaprapka bilan. Yozdimdan ham ko'p yuradi xudo xolasa. Narxini qancha deyapsiz aka? 6.5 kami bor. Oldi orqasi butun. Choklar joy-joyida. Ha, mashina. Javob berasiz mashinaga xudo xolasa. Aka, 5.5 atrofida narxsanisa ketadimi? Yo'q. Qanchaga bermaysiz? 6.5 deyapsiz. Qanchaga bermaysiz? 6'ya savdo bo'ladi. 6'ya savdo bo'ladi. Naqd berib yuborasiz o'sha pulga. Boshqa mashinaga barterga? Yo'q. Ha, 2000 3000 pulimiz bo'lsa? Yo'q, aka, variant emas, naqdli pulga bo'lsa. Bankachi. Bankdan ularga 2009larga chiqish. Ha, 2009larga bermaydi, to'g'rimi? Beradi-yu, oz miqdorda beradi. Bo'ldi. Agar yetmay qolgan bo'lsa, oz-mozini bankda olib bersa bo'laveradi. Xudo xolasa. Bozorlayni bersa aka, sog' bo'linglar. Aka, avtomashinamiz Cobalt avtomashinasi 2013-yilda ishlab chiqarilgan. Yurgani qancha? 280 ming yurgan, puli ham arzonroq ekan-da, xudo xolasa. Balonlarimiz yaxshi, xaravoylarimiz yaxshimi aka? Motor sozmi? Yaxshi. Egalardanmi? Ha. Egalardan, bo'ldi, gap yo'q. 3-chi paysa? 3-chi paysa mexanika. Kanisalerlar ishlaydi. Polik tashalgan chiqot taqib bersak bo'ldi, xudo xolasa. Motomonda kraskasi bormi? Petno bor eshigida. Mana eshigida petnosi bor ekan, do'stlar. 3-3 pakalini reduktorimiz, 1.5 abiyom, konditsioner, gidralika, akkumulyatorlarimiz. Bo'lni menli xonatda. ABS sistemamiz bor. Ushbu avtomashinada. Qolgan joylari kraskasi? Kraska mana shu tomonda. Aha. Kirillovda mana shilingan sepilgan. Shilinganga sepilgan. Atak tekshirib olaveramiz mana shipkalarni nechun? Bemalol tekshirib olaverar ekansizlar, ichiga o'tmagan ekan do'stlar. Orqasini ochish imkoniyati bormi? Davernizga beraverasizmi? Aka. Spoilerlar o'rnatilgan shu avtomashinamizga. Davernizga beraverasizmi? Berilaveradi. Hozir ana ochildi. 100 talik temir metan, yo 90 talikmi? 90 talik. Mana zapaskalarimiz, damkirat kulichlarimiz bor, zapaskamiz. Bemalol yetib olish ketadi, tizig'i o'chgan, gullari turibdi joy-joyida. Xudo xolasa. Bu yerlarni mana do'stlar, germetkalar joydami? Joyida. Bir qator yana tekshirib olaverasizlar do'stlar. Bu yerlarni ham oba. Aka, narxini qancha deyapsiz? 6.5 kami bor. Aka, tikka aytyapsiz-ku, yo'lida qilaylik. 5.5 naqsan emas. Realni jazmani bor. Qanchaga bermadingiz? 59 ga berilmadi. Naqsanisi ketib qoladimi? Ko'ramiz, gaplashamiz deyilyapti. Boshqa mashinaga barterga kelishlari. Yarim pulimiz naqd bo'lib variantga 2 oygacha bo'lishi mumkin. 3 oy qilaylik ana, ag'i 3 oy. 100 kunga borolmaydi. Puli qimmatlashadi. Puli qimmatlashadi. Agar 2 oyga bo'lsa puli qimmat bo'lmaydi. Xudo xolasa. Bosh bank orqalikchi kelishamizmi? Bank orqaligim bor. Bank orqali ham kelish imkoniyati bor mana do'stlar, dehqonlardan. Yo'lda qilib chiroyli qilib kelishtirib berishadi. Bozoringiz bersan aka, sog' bo'ling. So'raga obunachilarimiz uchun X2 avtomashinasi mokri asfalt svetda nechinchi yil edi? 12-13 balonlarimiz o'rta miyona. Magicar pultlarimiz bor. Ushbu avtomashinamizga luklar ham o'rnatilgan. Shu audio sistemani ham qo'shib berasizmi aka? Qo'shib berilaverar ekan. Atak o'ziniki ham ishlaydi-a? O'ziniki ham ishlaydi mana do'stlar. Ya boshqacha komfort bersizmi aka? Hop. Oldi orqasini bitta ko'rib olamiz. Ushbu avtomashinamizni hadoylari yaxshimi aka? Yaxshi. Davenizga ham beraverasizmi? General'ni 300 bandir oranı. Xudo xolasa, kondisionerda, kondisioner ishlaydi. Gidralika, akkumulyatorlarimiz yaxshi. Bo'lganda motor moyi yemaydimi? Emulyatorlarimiz ham bor ekan, motor moyi yemas ekan ushbu avtomashinamiz oldilari butun. Xudo xolasa, kraskasi nechta foiz aka? Yo'q. Toza. Agar topsak 1000 dollar otib beraverasizmi? Petno bor, motor shapaladi. 3 ta shapaladek petnosi bor. Petnosi. Qayerda? Bu yerda. Mana, ha, mana. Do'stlar. Qilinmagan ekan hali. Endi o'tib beraverasiz, xudo xolasa, kraska topsak. Unga pul bersa, unga barter qilaveramiz. Aha, 100 talik temir metan, mana orqa holatlari, zapaskalari yaxshi holatda, xudo xolasa. Tak. Spoilerlar o'rnatilgan, shu avtomashinamiz navorot qilingan. Biroz dokument shu yerda bitaveradi, aka. To'g'ri, o'zim bilan bitadi, aka. Xudo xolasa. Aka, bir Nexia 1 bo'lsa, kraska topsak qilaveramiz. Kraska topsak 500 dollarcha o'tib beraverasizmi? Kraska yo'q, aka, oldida jitcha bor, u strashniy emas-da. Xudo xolasa, xudo xolasa. Nexia 1 ga ham barterga kelishaveramiz. Nexia 1 ga barter. Narxini qancha deyapsiz? 5.5 kam bor. Voy voy voy, eski narxda so'rayapsiz aka. Chi yo'lida qilaylik. Yo'lida qilamiz. 4.5 naqsanasa ketadimi? Yo'q, 4.5 hozir qoladi. Qanchaga bermadingiz?
qancha baland qilishyapti? Qancha sir bo'lmasa? Qilishyapti. Bo'ldi. 46 ga berilmadi. Boshqa mashinaga barterga Nexia 1 ga kelish imkoniyati bor. Yarim pulimiz naqd aka 2000 cha. Qolganini variantga 6 oyga. Yo'q, variantga kelish olmaymiz. 2 oyga. Ajdanaga imkoniyati yo'q. Bank orqali bitqsak bo'laveradi. Bank orqali bitqsa bo'laveradi. Bozorlaringni bersan aka, sog' bo'linglar. Nexia 2 avtomashinamiz 2013 yilda ishlab chiqarilgan navbatdagisi. 1.6 Dons motor 3.3 pakalini reduktorimiz bor, emulyatorlarimiz bor, gidravlika, akkumulyatorlarimiz yaxshimi aka? Zo'r. Xo'p, old orqasi butunmi? Old orqasi butun, balonlari yaxshi. Yurgani qancha aka? 290 ming yurgan. Buni ochib berasiz aka? Ochiladi. Qattiqroq ko'tarish kerak. Yo'q, men siri bor ekan shekilli aka buni. Ha, ana bo'lmasa. Lux salon, oyna ko'targichlari mana. Barlar o'rnatilgan Lacetti. Egalaridanmi aka? Aha. Egalaridan deyilyapti ushbu avtomashinamiz. Orqasini ham bitta ko'rsak, bo'liklar tashlangan. Hop, ochib berasiz aka. Hoba, ana. Davenskiy ham beraverasizmi aka? Davenskiy ham berilar ekan. 100 talik temir metan. Shumka bo'lganmi? Qo'ni shumka bo'lgan ekan do'stlar. Hop. Balonlarimiz yetib olishga yetadi. Kraskasi necha foiz aka? Kraskasi 10 kirillada. Ichiga o'tgan o'tmagan? O'tmagan. Ichiga o'tmagan. Behijolat tekshirib olaveramiz. Lorisi tekshirib olinadi. Qancha deyapsiz? 5.5 ming. Aka, eski narxda aytyapsiz, yo'lida qiling. Karantindan keyin jicha tushdi. Odamlarda ham. Qanchaga bermadingiz aka, sir bo'lmasa? 46 ga bermadingiz. Naqsan esa ketib qoladimi? Yo'q. Jicha qo'shiladi. Boshqa mashinaga barterga? Yo'q. Ha, yarim pulimiz naqd bo'lib variantga, faqat naqdga. Bank orqali? Xolagan aka. 1-2 oy ajdanaga qilib bering aka. Ajdanaga imkoniyati yo'q ekan, egalaridan, dehqonlardan yo'lda qilib kelishtirib beriladi. Bozorlaringni bersak aka, sog' bo'linglar. Ochilarimiz uchun navbatdagi Lacetti avtomashinamiz nechinchi yil aka? 2013 yilda ishlab chiqarilgan, balonlarimiz yaxshi holatda. Yurgani qancha aka? 230 ming kilometr yurgan. Hadoyda rasxoti yo'q, ha? Umuman rasxoti yo'q deyilyapti. Aka, tirichilikdami yo egalardanmi? Tirichilikda pulini berib olingan ekan ushbu avtomashina. Hop, old orqasi butun aka. Zo'r. Mechkar pultlarimiz bor. Hop, deganda. Tak. Mana do'stlar, bu 8 motor ABS tizimimiz, gidravlika, akkumulyatorimiz yaxshi, xudo xolasa. Konditsionerlar bor, 3-3 pakalini, reduktorimiz ham bor. Kraskasi qanaqa aka? Kirilla kapotda ichiga o'tmaganmi? Tekshirib olaveramiz. Bir kraska boshqa yerda topsak aka, $500 o'tib beraverasizmi? Tekshirib oladi. Chaqachoqlari bor. Davenskiy ham berilaveradimi? Davenskiy ham berilaveradi. 100 talik temir metan, mana orqa ko'rinishlari, poni shumka bo'lganmi? Eshigida. Xo'p desak, aka narxini 4700? 4200 kami bor. 35 million kredit qolgan. 35 million kredit qolgan oyma-oyiga. Xo'p, qanchadan beramiz? 3.5 milliondan beriladi. 2 yilgami? 2 yilga 9 oy to'langan. 9 oy 8-inchi oydan to'laydi. Aha. Agar oyma-oy to'laydigan bo'lsa 51 million bo'ladi. Misol uchun o'zini to'lab sizga, misol uchun naqd pulga bersak, o'zingiz to'lab beraverasizmi? Unda naqddan kelishamiz 8 ming kami bor. 8 ming kami bor deyilyapti. Boshqa mashinaga barterga? Yo'q. Kelish imkoniyati yo'q. Faqat naqdga yo'lsa bank orqali kelasiz. Faqat naqdga yo bank orqali kelish imkoniyati bor ekan. Tayyor banksi bor odam, bank so'ragan obunachilarimiz uchun tayyor banki bor. Bozorlaringni bersang aka, sog' bo'linglar. Biz uchun Matiz avtomashinasi 2016 yilda ishlab chiqarilgan, yangilaridan so'ragan obunachilarimiz uchun mana maxsus ochiq ekan do'stlar. Yurgani aka, yurgani qancha edi? Eshitilmadi. Odamlar ko'p. 51 ming kilometr yurgan ushbu avtomashinamiz. Hop, mana yoppa ko'rinishlari. Hop. Old orqasini o'zi ko'ramiz, mana 89 do'stlar, shoq bor, diska bor, mana yoppa ko'rinishlar. Akalar, bir minutga shuni ko'rib olamiz-a. Uzr aka. Xo'p, deganda rosa bozor qizibdi do'stlar, Pollux oyna ko'targichlarimiz. Old orqasini ko'ramiz, mana yoppa ko'rinishlari. Xo'p, atsalafon bashta. Xudolasa. Oba, 3 talik motor, 3-pakalini reduktorimiz, gidravlika, konditsioner bor.
Holati yaxshi, Atlan akimlatir. Xo'p, davingizga ham beraverasizmi aka? Davingizni soylasiz, nomini o'tkazasiz. Iloji bo'lsa nomiga o'tkazib olinar ekan do'stlar. Xo'p. Mana orqadan ko'rinishlari 65 talik temir meton o'rnatilgan zapaskamiz bor ekan. Chizig'i o'chgan xolos. Atak holati yaxshi. Kraskasi toza? Toza. Petnorix to'pga? Yo'q. Narxi qancha deyapsiz aka? Bozorda 5000 aytilyapti. 5000 aytilyapti. Kanal a'zolariga 4800 ozgina kami bor. 4800 ozgina kami bor. Qanchaga bermaysiz aka, sir bo'lmasa? 4.5 bo'lmadi deb turaman. 4.5 ga berilmadi. O'zimiz obunachilardan ekan, yo'lda qilib kelishtirib berishadi do'stlar. Qo'shta jindi qursa berib yuboradi. Boshqa mashinaga barterga? Faqat naqd variant yo'q. Bank orqali? Yo'q. Faqat naqd pulga kelishiladi. 1-2 oy ajdanaqa bering. Ya'ni jazman uchun. İmkoniyati yo'q, faqat naqd pulga kelishiladi. Bozorlaringizni bersang aka, sog' bo'ling. Matiz avtomashinamiz 2010 yilda ishlab chiqarilgan best. Yurgani qancha aka? 254 000 yurgan motor sozmi? Motor soz. Ochilganmi, ochilmaganmi? Yangi qilingan. Yangi qilingan. Apkatkadan chiqqan, ha? Ha, apkatkadan chiqqan deyilyapti. Mana holatlari do'stlar. Egalaridanmi yo tirichilikdanmi? Ha aka. Tirichilikdanmi yo? Ha, tirichilikdan. Tirichilikdan. Ha, dehqonlaridan. To'rttali motor, 3-chi pakalini reduktorimiz, gidravlika, akkumulyatorimiz yaxshimi aka? Akkumulyator yaxshi. Akkumulyator yaxshi. Xo'p bo'ladi. Xo'p, kraskasi qanaqa aka? Kapotda bor xolos. Kapotda bor xolos, ichiga o'tmagan. Bexijolat tekshirib olaveramiz aka. Xudo xolasa, mana yoppa ko'rinishlari do'stlar, orqa ko'rinishlarini ham ko'rsatib qo'yaman sizlarga. Xo'p, 65 talik temir meton o'rnatilgan zapaskalarimiz bor, yetib olishga yetadi. Aka, narxini qancha deyapsiz? 3800. 3800 eski narxda aytyapsiz. Yo'lida qilaylik aka. Kami bor-da endi. Qanchaga bermadingiz? Hozir mashina bo'lsa 33 ko'ldi bermadi. 33 ga berilmadi. Berilmadi. Boshqa mashinaga barterga? Yo'q, yo'q. Yarim pulimiz naqd puli variantki imkoniyati. Bank orqali? Bank orqali qilib bersa bo'ladi. Bank orqali kelishning imkoniyati bor ekan, variantki imkoniyati yo'q ekan do'stlar. 1-2 oy ajdanaqa bering aka. Yo'q. Imkoniyati yo'q. Bir oyga bo'lsa bo'ladi. Bir oyga mindirmasdan kelishilaveradi, xudo xolasa. Bozorlaringizni bersak, sog' bo'linglar. Rahmat. Gapirishtirmayman. Bo'ldi, bo'ldi. Juda qiziqarli videolar qilishda davom etamiz do'stlar. Xudo xolasa like bosib qo'llab-quvvatlaysizlar deb umiddamiz. Obunachilarimiz uchun mana navbatdagi avtomashinamiz Captiva avtomashinasi 2008-yilda ishlab chiqarilgan qora svetda. Yurgani qancha aka? 400 km yurgan. Motor sozmi? Motor sozmi? Motorlar soz. 4000 km yurgan ushbu avtomashinamiz. 400 000 km. Mana audio sistema, zadniy передний камера jihozlangan ushbu avtomashinamizga, chexol poli qilingan abagrafsi dinalarimiz ushbu avtomashinamizda. Xo'p, aka egalaridanmi? Egalaridan. Tirichilikda bo'lsa, xudo xolasa. Pardalar o'rnatib berilgan mana do'stlar. Juda ham ideal holatda xudo xolasa. Mana 7 o'rindiqlik ekan-a? 7 o'rindiqlik, oldin ochdikmi? Ochibmiz. Ekonom mashina motor dedingiz-a buni? Ekonom motor. Davingizga ham beraverasizmi aka? Gedarenska? Aha. Gedarenska beraveramiz. Grand Davingska beriladi. Motor almashtirilgan, apkatkadan chiqqan, konditsionerlar ishlaydi. 3-chi pakalini. Xo'p, gaz o'rnatilmagan-a bunga? Gaz o'rnatilmagan. Propan gaz. Ha, propan gazga o'rnatilgan. Prostoy motor mexanika. Prostoy motor mexanika ekan ushbu avtomashinamiz. Bo'ldi, motor moy yemaydi. Yemaydi. Xadovoy. Xadovoy javob deyilyapti. Xo'p, bo'ladi. Balonlari yaxshi ekan. Xo'p, orqalaridan bitta ko'rib olamiz. Akalar bitta ko'rib olamiz, akalar. Orqalarini bitta ko'rib olamiz. Mana orqadan ko'rinishlari do'stlar. Xo'p, mana choklari joy-joyida. Bu yerlari. Hoppa. Bu yerlarda mana tay qismlarini ham bitta ko'rib olsak, endi. 5 talik o'rnatilgan aka. Propan gaz 48 talik. 48 talik propan gaz o'rnatilgan. Xo'p, narxini qancha deyapsiz aka? 10500 kami bor. 10500 kami bor. Boshqa mashinaga barterga kelishning imkoniyati? Yo'q. Yarim pulimiz naqd bo'lib variantga? Kelishaveramiz. Kelishning imkoniyati bor variantga, imkoniyati bor ekan. Bank orqali ham kelishning imkoniyati bor. Xudo xolasa. 1 yilgacha beraverasizmi aka variantga? Yo'q. 6 oy? 3 oy. 4 oy qilaylik. 4 oy. Bo'ldi gap. Endi 5 oy deyman. Sog' bo'ling aka. Bozorlaringiz bersin.
Taydan tüm meşamalı oturtursun eken. Bu açılarımız için nabattaki Captiva avtomaşinası. Körülerçi dostlar, holat ideal holatta, turunç peysada. 2017 yılda işlep çıkarılgan, bana yapma korunuşları. Numaranı çıkarmayan değişken şu sebeple. Yapma korusatmadım dostlar. Hopdu sayı ki içki holatları. Bana dostlar, avtomat. Bana. Yürgen kança eke? 27 bin kilometre yürgen. Taze eken de, kiraz kesiyem ha? Taze eken. Hop. Mana bu tomondan ko'rinishlari. Aka tirichilikdami yo egalardanmi? Tirichilikda aka. Tirichilikda. Yo'ldagilar kelishtirib beriladi. Nomlarda ekan. Xudo xolasa. Chizilgan qirilgan joyi ham yo'q aka. Oba. Oldini bitta ko'rib olamiz do'stlar. Xo'p desak. Oba, do'stlar mana. ABS sistemamiz kattakon bu yerda, akkumulyatorlarimiz yangi deyildi. Ushbu avtomashinamiz umuman rasxoti yo'q, holat ideal holatda. Mana yoppa ko'rinishlari motor qismlarini ko'rishlaring mumkin. Oba. Aka, narxini qancha deyapsiz? 26 ming kami bor. 26 ming kami bor. Bo'lib berish varianti yo'li ham bormi? Bor. Necha yilgacha? Qancha bersa? 15 ming bersa kelishaveradi. Boshqa mashinaga batterga ham kelish imkoniyati bor. 1 yilgacha beraverasizmi? 6 oygacha. 6 oygacha variantga imkoniyati bor. Bank orqali ham kelish imkoniyati bor. Xudo xolasa. Bozorlaringni bersang aka, sog' bo'linglar. Bu narchilarimiz uchun 2015-yilda ishlab chiqarilgan Arlando avtomashinamiz. Yurgani qancha aka? 101 ming kilometr yurgan. Balonlarimiz yaxshi holatda. Xo'p, ichki holatlarini ko'ramiz do'stlar, mana. Yoppa ko'rinishlari, mexanika korobka, aerobaklari bor ushbu avtomashinamiz komfort. Xo'p, mana. Avtosistemalarimiz materialdan ishlangan sidinalarimiz. Aka egalardanmi yoki tirichilikdanmi? O'zimizni. O'zlaringdan egalardan ha? O'zlaring nomlaringda. Qadovoylari yaxshimi? Yaxshi. Qadovoylari yaxshi. Motor moy yemaydi, xudo xolasa. O'p, qaynab 101 ming yurdi. Endi 101 ming. Gazam qo'yilmagan. Qaynab ketib turmasin. Gazam o'rnatilmagan. Xo'p, konditsionerimiz bor. Derkor akkumulyator, ABS sistemamiz xona. Umuman rasxoti yo'q deyilyapti ushbu avtomashinamiz. Bo'ldi aka. Ko'rindigu umiddaman do'stlar. Kraskasi tozami aka? Toza chizilgan qirilgan joyi? Yo'q. Toza deyilyapti. Xo'p, orqalarini ham bitta ko'rib olamiz. Mana do'stlar, yopiq ko'rinishlari. Davernskiga ham beraverasizmi aka? Davernskiga. Davernskiga ham beriladi, 7 ta o'rindiqlik. Mana do'stlar. Xo'p. Holati yaxshi. Ko'rindigu umiddaman. Damkirat turuvchigacha bor. Zapaska ziyan bor. Zapaska stayda bor. Tushmagan. Tushmagan. Narxini qancha deyapsiz aka? 14 ming deyapti. 14 ming jicha kelishtirib bering aka. Ozgina o'tib beramiz. Qanchaga bermadingiz? So'rayapti, endi yo'q pulda endi. Birinchi bozori? Birinchi bozor. Birinchi bozor, xudo xolasa. Birinchi qo'l. Ha, birinchi qo'l, o'zimni nomimda. Xudo xolasa. Boshqa mashinaga barterga kelish imkoniyati? Yo'q, faqat pul kerak, naqd pulga sotildi. Qanchaga bermadingiz aka? Endi so'rayapti, xarxil. Xarxil. Real jazmani bo'lgani yo'q. Yo'q. 12 ning atrofida? 13 tepasi so'rayapti. 13 tepasini so'rayapti. Yarim pulimiz naqd bo'lib variantga imkoniyati? Yo'q. Bank orqali bitsak? Bank bo'lsa o'zi olib oladi, qo'y. Xudo xolasa, yo'lda qilib kelishtirib berilar ekan. Bozorlaringni bersin do'stlar, egalaridan yo'lda qilib kelishtirib berishadi. Sog' bo'ling aka. Qaytdik dehqonlar qatoriga. 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Yurgani qancha aka? 368 ming kilometr yurgan. Motor bo'lganmi? Bo'lgan. Motor bo'lgan, Abkatkadan chiqqanmi? Abkatkadan. Abkatkadan chiqqan. Hop, 3-3 pakalini reduktorimiz, bez gidralika, akkumulyatorimiz almashtirish kerak ekan-a. Yaxshisiga. Balonlarimiz o'rta miyona do'stlar. Egalardan-a? Richlida bas. Mana oyna ko'targichlarimiz toza dehqonlardan ekan do'stlar. Yo'lda qilib kelishtirib berishadi, xudo xolasa. Orqasini ham ko'rib olsak, ochib olasiz aka. Oba. Oba. Yana bitta. Ana ochildi. Hop. Qadovoylarimiz yaxshi. Davernskiga ham beraverasizmi aka? Davernskiga ham berilaveradi. 100 talik temir meta o'rnatilgan. Hop, tay qismlarimiz mana do'stlar. Zapaska damkirat kulichimizgacha bor, xudo xolasa. Deganda. Kraskasi qanaqa aka? Kirilla, o'ng qanot. Ikkalasida ham kraskasi bor, kapotdachi. Kapotda
Var mı kiraskası? Kaputta hem kiraskası var. Narxini qancha deyapsiz aka? 4,5 ming. Aka 3800 naqsanayimiz ketadimi? Yo'q. Qanchaga bermadingiz? 3800 ga berdim. 3800 ga berilmadi. Jinda qo'shilsa ketadi xudo xolasa. 50 dollar, 100 dollar bilan bitib ketadimi? Xudo xolasa. Xudo xolasa bitib ketadi. Aka yarim pulimiz naqd. Qolganini bo'lib berishgachi. Bir 3 oyga xatiya qilaylik aka. Bo'lib berishga. İşonchli odam bo'lsa. Misol uchun yarim pulini beramiz, qolganini 1000 dollardan yo'lmasa 700 dollardan berib yuboramiz. Kelishish imkoniyati bor, variantki 3 oygacha mindirmasdan beraverasiz, xudo xolasa. Boshqa mashinaga barterga? Damas. Damasga kelishamiz, bank orqali ham bitqizsak bo'ladi. Bank orqali bitqizish imkoniyati yo'q. Faqat naqd pul. Biroz yetmaganiga ajdanaya qilib berilar ekan. Bozorlarga bersan aka, sog' bo'linglar. Nexia 1 so'ragan obunachilarimiz uchun Nexia 1 avtomashinasi 2003-yilda ishlab chiqarilgan. Dons motor, gidravlika, 3-chi pokolenya reduktorimiz motor bo'lganmi aka? Motor qilingan. Motor qilingan, obketkadan chiqqan. Yurgani qancha o'zini? 398. 398 ming kilometr yurgan ekan. Balonlarimiz yaxshi, hadoylar yaxshimi? Yaxshi. Yaxshi. Egalardami? Egalardan, dekollardan ekan do'stlar. Oldi orqasini bitta ko'ramiz do'stlar. Xudo xolasa mana yoppa ko'rinishlari. Zadni bet, peredni kameralar bilan jihozlangan ushbu avtomashinamiz. Lasetti bar o'rnatilgan, orqalarini ham ochib qo'yildi o'zi. Mana orqadan yoppa ko'rinishlari. Pulini arzon qilib berasiz aka. Xudo xolasa, davenskiga ham berilaveradimi? O'zlar nomida ekan, davenskiga ham berilaveradi do'stlar. Mana orqa ko'rinishlari, choklari ko'rindigan umiddaman. Xo'p. Jicho kameramiz kattaligi hisobiga choklarni ko'rsatish ko'rsata olmayapmiz. Xudo xolasa uni ham imkoniyatini qilamiz. Xo'p, narxini qancha deyapsiz aka? 4000 kam bor. 4000 kam bor, eski narxda aytyapsiz-ku, yo'lida qilaylik aka. Polni kraska? Yo'q, bolaga asl oldida bor. Oldi kapot, kirillo. Ichiga o'tmaganmi? Ichiga o'tmagan. Qanchaga bermadingiz aka? Mana har xil qilishadi. Tezroq sotib olamiz aka. Qimmat aytmasdan arzonroq qilib yo'lda qilib kelishtirib beramiz. 3 ta atrofida bitadimi? Bitib qoladi, xudo xolasa. 3 ta atrofida. Boshqa mashinaga barterga? Boshqa mashinaga yo'q. Boshqa mashinaga imkoniyat yo'q. Aka, yarim pulimiz naqd. Qolganini 2 oy, 3 oy, 4 oyda beramiz. Uzog'i 4 oyda. 1-2 oyga ajlanachi. Faqat naqd pulga bank orqali ularga beradimi? Bersa kelishilaveradi bankka ham, xudo xolasa. Bozorlaringni bersan aka, sog' bo'linglar. Nexia 1 so'ragan obunachilarimiz uchun navbatdagi Nexia 1 avtomashinamiz 96-yilda ishlab chiqarilgan, rangi oq svetda. Motorda rasxoti yo'q, yurgani qancha? 316 ming kilometr yurgan. Hop, motor bo'lgan, obketkadan chiqqanmi aka? Ha, chiqqan. Obketkadan chiqqan, akkumulyatorlarimiz yaxshi, gidravlika, 3-3 pokolenya reduktorimiz bor. Lanjeronlar butunmi? Lanjeronlar butun. Lanjeronlar butun. Hop, kiraskasi qanaqa aka? Kiraskasi sariqdan oqqa bo'yab o'rilgan ekan. Ikkinchi marta ekanda, demak a? Shunaqa ikkinchi marta ekan, luks salon oyna ko'targichlarimiz mana yurgani 316 ming kilometr yurgan. Lasetti bar o'rnatilgan avto sistemamiz Nexia 2 niki. Orqasini ochib yuborasiz aka. Orqasini hozir ochamiz, ko'ramiz. Orqalari butun a? Oba. Ha, kalitni ochilar ekan. Bu yerda ochib qo'yishibdi. Oba. Mana. Yopildi shekilli, xudo xolasa. Ochildimi? Yo'q, hozir. Hozir ochiladi endi, xudo xolasa. Egalardan, dehqonlardan yo'lda qilib kelishtirib berishadi do'stlar, xudo xolasa. Shumka bo'lgan ekan aka. Xudo xolasa. 100 talik temir metan zapaskamiz bor. Xo'p, orqasi butunmi aka? Butun. Yamaga olib tushib tekshirib olaveramizmi? Bemalol tekshirib olinaveradi deyilyapti. Narxini qancha deyapsiz aka? 3000 kami bor. 3000 kami bor? Ha. Aka, qanchaga bermadingiz? 2,5 ga jicha nasiyasi bor ekan, bermadi. 2,5 ga nasiyasi borligi uchun berilmadi. 2,4 ga naqsanasi ketib qoladimi? Yo'q. 2,5 gachi naqsanasak. Naqsanasak 2,5 ga berib yuborasiz. Boshqa mashinaga barterga? Yo'q. Naqd pul kerak, yo'lda qilib kelishtirib beriladi. 1-2 oy ajdanasigacha aka, imkoniyati yo'q. Faqat naqd pulga kelishlar ekan. Bozorlaringni bersan aka, sog' bo'linglar. Nexia 100 so'ragan obunachilarimiz uchun 2016-yilda ishlab chiqarilgan, yurgani qancha? 35 ming. 35 ming kilometr yurgan. Balonlarimiz yaxshi holatda.
prostoyik pultlarımız var. Ushbu avtomashinamizda birinchi paysa mexanika ushbu avtomashinamiz. Oldi orqasini ochamiz. Aka egalardanmi, tirichilikdanmi? Tirichilikda? Yo'lda qilib kelishtirib berasiz, xudo xolasa. Xo'p. Xo'p desak, gidravlika, akkumulyatorimiz yaxshi, ABS sistemamiz bor ekan, prostoy evromi? Bir doza. Gidravlika. ABS sistemamiz ham bor ekan, 1.5 abyom motor. Holati yaxshi. Kraskasi tozami aka? Uyda bor. Atbatida bor, xudo xolasa. Tekshirib olaveramiz, xudo xolasa. Kesib ulangan joyi yo'q, xudo xolasa deyilyapti. Xo'p, aka. Narxini qancha deyapsizlar? Nech pul deyilik? Ha? 6.5 dan. Endi siz ham dangal odamsiz aka. 5.5 ga naqd sanasa ketadimi? Yo'q, u nozib qoladi, uka siyon qilib qoladi. Ancha oz qilib qoladi. Qancha bermadingiz? Uka, buni hozir 6200 ga bermadi uka. O'sha bermaganingizga dangaliga chiqsa chiqsa beramiz. 50 so'm 100 so'm chiqsa kelishiladi. Bo'lib berish variantiga? Bankga beraman uka. Bank qilib beriladi. O'zaro 3 oyga, 6 oyga. Yo'q, men variantni o'ynamayman. Bank nomiga o'tkazib, bankdan pulimni olib olaman. Xudo xolasa, naqd pulga kelishiladi pastda. Naqd pulga kelishadi. 1-2 oy, 10-15 kun kutib turaman. Ichib olamiz, 1 oy ichib olamiz. Xudo xolasa, bo'ldi, gap yo'q. Bozorlayni bersan aka, sog' bo'linglar. Nexia 1 avtomashinasi 2007 yilda ishlab chiqarilgan, rangi oq svetda. Hop, to'rtta balonimiz yaxshi holatda. Oldilarini ochib berishdi. Davenskiy ham beraverasizmi aka? Davenskiy ham beriladi. Motor moyemaydimi? Motor moyemaydi. Konditsioner, gidravlika, akkumulyatorlarimiz yaxshi holatda. 3-3 pakalina reduktorimiz, oldilarimiz butun ekan. Shumka qilingan. Mejgar pult komplektida. Xo'p, mana. Lux salon, lux konditsioner ekan ushbu avtomashinamiz. Xo'p, mana barlar o'rnatilgan do'stlar. Aka egalardanmi, tirichilikdanmi? O'zimizdan. O'zlardan, egalardan, xudo xolasa. Egalardan. Mana orqadan ko'rinishlari. Xo'p desak, orqalarini bitta ko'rib olsak, 100 talik temir metanga o'xshayapti, temir metan. Hop, hop, ochilib qol endi. Oba, ona bo'lmasa. Zapaskamiz holati yaxshi holatda, chizig'i o'chgan, xolos. Kraskasi qanaqa? Mana shu burchakda petnosi bor. Mana shu yerda petnosi bor ekan, do'stlar. Ichiga boshqa joylari toza. Narxi qancha deyapsiz aka? 5.5. 5.5 ming. Eski narxda aytmang aka, yo'lda qilaylik, kelishaylik. Arzonroq sotamiz, yo'lda qilib kelishtirib berasiz. Xudo xolasa, boshqa mashinaga barterga? Yo'q. Qanchaga bermadingiz aka? 49 ga berilmadi. Naqsanisi ketib qoladimi? Jinda qo'shiladi. Boshqa mashinaga ham kelish imkoniyati bor? Yo'q. Yarim pulimiz naqd bo'lib bankachi. Yo'q, naqqa sotamiz. Faqat naqd. Bo'lmasa aka, dangal odam ekansiz. Jicha bo'lib 2-3 oyga bo'lib berishgacha. Yo'q. Faqat naqdga kelishamiz. Bozoringiz bersan aka, sog' bo'ling. Ochilarimiz uchun Lacetti avtomashinasi 2012 yilda ishlab chiqarilgan, yurgani qancha aka? 220 ming kilometr yurgan. Motor moyemaydimi? Yo'q, rasxod qilmaydi. Davenskiy ham beraverasizmi? Beraman. Davenskiy ham beriladi. 1.8 motor, 16 klapan, 4 poршен, konditsioner, gidravlika. Ushbu avtomashinamizda bor, akkumulyatorlarimiz yaxshi holatda. Hop, 3-3 pakalina reduktorimiz o'rnatilgan ekan. Motor soz deyilyapti. Ushbu avtomashinamiz Mejgar pult o'rnidan o'rnatilgan ekan. Mana orqadan ko'rinishlari, yoppa ko'rinishlari. Hop, oldi orqasini bitta ko'rib olamiz hozir ochib. Orqalarini, hop, salon qismlarini ko'rsataman do'stlar. Aka egalardan, ha? Egalardan. Orqani ko'rsatdik mana do'stlar. Kraskasi qanaqa aka? Bitta oldi kapot, o'ng chap. Hamma yo'q toza. O'ng chap desam, sen adashib ketishdi. Hop, 100 talik temir meta o'rnatilgan. Hop, mana zapaskalarimiz yurgan tushgan, dam kerak kulishigacha bor. Yetib olishga bemalol yetadi zapaskalarimiz. Bu qanotdami kraskasi? Mana shu qanotda kraskasi bor ekan. Ha, kapotda. Kirillasida yo'q. Bo'ldi. Mana shu yerda ekan-a. Narxini qancha deyapsizlar aka? 6.5 kam bor. 6.5 kami bor. Boshqa mashinaga barterga? Yo'q, birinchi shunda naqqa. Faqat naqdga kelishiladi. Varianti yo'li ham bormi? Aka, yo'q, men. Endi kami 6 dan 6.5 ga tushib beramiz, lekin qanchaga bermadilaring?
5500 gibi verilmedi. 5500 gibi verilmedi. Cinde koşulsa ketadı. Başka maşinaki imkaniyatı yok. Banka orkali bitirsek. Fakat nakit pulga kelishiladi. Egalaridan, dehqonlardan yo'lda qilib kelishtirib berishadi. Bozorlayin bersak, sog' bo'linglar. Obunachilarimiz uchun mana shu Guli avtomashinasi 01 nechinchi yilida? 75-inchi yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, necha kurug yurgan aka? Egalaridan tirichilikda bosmi? Ha? Tirichilikdami? Tirichilik. Ha, tirichilikda ekan do'stlar. Nechtalik korobka? 4-talik. 4-talik korobka. Mana audio tizimalarini ham ko'rsatib turamiz do'stlar. Moz korobkasida zadniki bilan beshtadan. Zadniki bilan beshta. Moz korobkada ovoz yo'qmi? Ovoz yo'q aka, antifrizda. Antifrizda. Elektronik ham bor aka. Aha, elektrot ham bor. Akkumulyatorni ham mat aka. 3-chi pakalikda yangi meta o'rnatilibdi do'stlar. Yangi meta o'rnatilibdi. Akkumulyatorimiz yaxshi, yangi deyilyapti. Motor moy yemaydimi? Motor moy yemaydi. Mana yopib ko'rinishlari. Xo'p, orqalarini yopib berishmagan bo'lsa ko'rib olamiz. Aka. Davenizga ham berilaveradimi? Yo nomimizga o'tkazib olamizmi? Xo'p, 100 talik temir meta o'rnatilgan, benzinda ham harakatlanar ekan. Xo'p, bu yerlarni ham choklarini ko'rsatib kelsam sizlarga. Bu yerlari yaxshi. Xudo xolasa dokument bexijolat. Aka, narxini qancha deyapsizlar? 15 million deyapsizlar. 15 million kami bor. Kami bor. Aka, eski narxda aytyapsizlar, yo'lida qilinglar, bozor tashadi. Telefonda anaqa gaplashaveramiz buni, anaqasi yo'q aka. Bo'lib berish varianti yo'lichi. Nasiya savdoga. Nasiya savdo ozroqini variant qilamiz. Ozroqini, ozroq bo'lsa, variant bera olamiz. Xudo xolasa. Jiguli ustidan, arzonroq jiguligimiz bo'lsa, ustidan ham kelib so'raymiz. Imkoniyati bor ekan-da, parterga xudo xolasa. Tirichilik. Avariyangini ham kelib so'raymiz. Avariyangini ham kelish imkoniyati bor xudo xolasa. Bozorlayni bersak, sog' bo'linglar. Taga Jiguli avtomashinamiz, 011 avtomashinamiz. Ko'plab obunachilarimiz Jigulilardan ham ko'proq ko'rsating deyishdi. Arzonlaridan imkon boricha topib, arzonlaridan ko'rsatishga harakat qilyapmiz. Gaz o'rnatilgan elektrotramblyor. Hop, motorimiz 11 ekan-a. Motorimiz 11. Hop, moy yemadimi? Temir gaz 65 talik. Egalardanmi? Ha, egalardan. Xo'p, oldi orqasi qanaqa? Yaxshi. Yaxshi. Udari yo'qmi qattiq? Yo'q, yo'q. Tekshirib olaveramizmi? Tekshirib olinaveradi. Moz korobkasida ovoz yo'qmi aka? Moz korobkasida ovoz yo'q deyilyapti. Nechtalik korobka? 06 ekan. Ichlari 06 deyilyapti ushbu avtomashinamiz. Rul qo'yib berilgan Matiz'ga. Narxini qancha deyapsiz aka? 1100 deyapman, 1000ga berib yuboraman. 1100 deyilyapti, 1000ga berib yuborasiz. Aka dangal odam ekansiz. 800 dollar naqsan emas. 900 ga bermayapti. Jicha qo'shadi. Xo'p, jicha variant ajdaniyasichi. Ajdaniyasi 15 kunga mayli. 15 kunga bir oy qilib bering, xatiyabi. Mol polimizni sotguncha, yig'ishtirib olguncha. Kelish imkoniyati bor. Jigulida studiyadan ham kelishaveramizmi Jigulikka? Imkoniyati yo'q, faqat pul zarur ekan egalaridan, dehqonlardan bo'lsa. Bozorlarga bersak, sog' bo'linglar. Hattagi Jiguli avtomashinamiz, 06 avtomashinamiz, sostenasi yaxshi holatda. Daveringizga ham beraverasizlarmi? Daveringizga ham berilaveradi. To'rtta balonimiz yaxshi. Hada bo'yichasizlar yaxshimi? Zo'r. Akalar oldini ochib berasizlar-a? Rasa odam ko'p bozorda. Ana 11 motor ekan, deganda gaz o'rnatilmagan motor yaxshi holatda. Moz korobkasida ovozi yo'q. Ovozi yo'q. Nechtalik korobka? 5 talik. 5 talik korobka mana. Audio tizimalari bor-a? Yo'q, yo'q. O'rnatib berilaveradi, kelishib qolsak xudo xolasa aka. Xudo xolasa. Orqasini ham bitta ochib olamiz, ko'rib olamiz aka. Xudo xolasa. Syomka qilyapsiz aka. Syomka qilyapsiz. Ana. Ha? Ha, yo'q. Yo'q, yo'q, yo'q. Mana do'stlar, holati yaxshi. Gaz o'rnatib olsak bo'ldi. Benzinda harakatlanadi shu avtomashinamiz. Kraskasi qanaqa? Kraskasi toza. Kraskasi toza? Rodnoy. Bo'ldi. Rodnoy bas. Poni qilinganmi aka? Poni qilingan. Ana bo'lmasa. Hozir ichkarida savdo qilamiz, imkoni boricha. Narxini qancha deyapsiz aka? 22 million deyapti. 22 deyilyapti. Jicha tikka aytyapsiz-ku, yo'lida qilaylik aka. 1.5 naqsan emas ketadimi? Yo'q. Qanchaga bermadingiz? 16 ga beraman. O'sha bermaganingizga kelishamizmi? Jicha bo'lib berishga 16 ga? Yo'q, bo'lib berishga bera olmayman. 16 ga bermayman deysiz, aytmoqchi. Variantga imkoniyati yo'q. Yo'q. Boshqa mashinaga ustiga
Başka bir şey mi alıyor? Yok, özüm alıyor. Ha, nakit bölge satılıyor. Sağ ol ile. Telefon numara? Telefon numarası? 90. Kim koyuladı? 93. 90'lık? 93'lü? 243. 246. 72. 77.